السلام عليكم عزيز فوتبول مخلصاره دفعيل اكتنجي لغاسي اونين كتوردان اورلانيان مركزي اوينلاردان بره ابودان برمين توقي زيگرما توقف خانده دينام جامال ادو ارتستاك اوين باشانده بغنج اوين اوچن تاريكتال جامال تاركيب بلان سزارده تالشتره بوتانس دسلا بغنج اوچوشوده Naninal mezbon sifatida ishtirok etayotgan o'qlib esa harakat qilayotgan Obodon 1929 jamoasining tarkibi. Sirojiddin Karimov, Yoqubjon Abdusalomov, Otabek Choringa, Ilhom Po'latov, Shokir Qushvaqtov, Oltiboy Qudratov, Abdulatif Mustafoyev, Mirjalol Yusupov, Abdujalil Mo'minqulov hamda Shuhrat Ro'ziyev. Jamoa sardori Sirojiddin Karimov. Bugungi uchrashuvda Laminal mehmon sifatida ishtirok etayotgan Dinamo jamoasining tarkibi. Aynan Dinamo jamoasi yashil maxsus shiletlarda harakat qilmoqda. Nodirbek Muhiddinov, Shohruh Mardayev, Shahzodbek Tarshiyev, Bekzod Nomurodov, Abbos Turdaliyev, Sanjar Turdaliyev, Davronbek Alimov, Mana Yusuf Minkulov. جامعة سردارة نادربك مخيدين آوت دينامو اينايد Oldu be! Hadi git, hadi git. Tamam, gol! Gördün!
Ha!
Endi hisob ochilmoqda. Abadan 1929 jamoasi raqiblar darvozasiga gol kiritdi. Gol muallifi Shokir Qishloqov. Hisob 1-0 oldinda Abadan 1929 jamoasi. Hey, I'm not going to do it.
Hadi hadi hadi
يا
وينامز تو بزارين دا وينا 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 Yeah.
Qaytardi aka. Salom kelib kelgardi, shu uchun qaytardi. Yeah, let's go.
Kapus!
Obodon 1929 yil o'sha raqiblari ustidan kichik bir o'yin hisobida g'alaba qozondi.